Assalomu alaykum. Xayrli kech hammaga. Bugun biz tashqarida juda ham yomg'ir yoqqani uchun Berk joyga kelishga harakat qildik. Otashehirdagi Atlas magaziniga keldik, jonlarim. Magazinda aylanamiz. Magazinning ichida hamma narsa bor, bolajonlar uchun, kattalar uchun. Kinoteatr, hamma narsa bor. Ovqatlanish, bemalol kuningizni maroqli o'tkazishingiz mumkin. Aylanib 6 etajli magazin juda ham katta. Yurib oyoq zorib ketadi o'zi. Shunaqangi kattaligidan. Birinchi bo'lib yuqori chiqishimiz kerak. Ust qatda kinoteatr bor. Kinoteatrda oldin biletimizni olmasak bo'lmaydi. Nechilarda soatini bilishimiz kerak. Даже soatini bilib, biletimizni olib, keyin bemalol aylanishimiz mumkin magazinda. Ya'ni kino boshlanguncha. Hozir eng tepa etajga chiqishga harakat qilyapmiz. Bu borada atrofda ham ko'rsatay sizlarga. Juda ham katta magazinlar bor. Aylanib ichiga kirib, bir kunda vaqtingiz bo'lmaydi. Juda ham katta. Juda ham chiroyli, ishiqlanti, nima deydi? Juda ham chiroyli bir yorug' qilingan. Shöyle bir sizlarga ham ko'rsatib o'tay atrofda. Pasta bolajonlar uchun o'yingohlar bor. Bemalol kunlarini maroqli o'tkazishlari mumkin. Ota-onalarimiz ham uyda bolalarni tutishi qiyin. Bir yomg'irli kunda bir parkka olib chiqa olmaydi, ammo shunaqa joylarga olib kelib, bemalol aylantirishlari mumkin. Qumli o'yinlar bor bolajonlarga. Har xil o'yinlar bor. Juda ham chiroyli o'yinlar bor. Plastilin o'ynashlari mumkin, rasm chizishlari mumkin. Juda ham zo'r o'yin nimalar bor bolalar uchun, kattalar uchun ham. Biz ayollarga taqinchoqlar, kiyimlar, hamma narsa eng yaxshi ko'rgan narsamiz. Mana masalan eng yaxshi ko'rgan narsam so'mka bilan taqinchoq. O'sha bo'lsa bo'ldi. Shuni ham gapirib o'tay. Agar bir o'zbekchada bir noto'g'ri ma'lumot bergan bo'lsam, kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Chunki biroz qiynalyapman o'zbekchada. Shunaqa biroz chiroyli qilib rangli svetlar qo'yilgan atrofda. Juda ham chiroyli. Bunaqa magazinlarga juda ham ko'p boramiz. Asosan qish kunlarida juda ham ko'p boramiz, chunki ichkarisi issiq bo'ladi. Shuning uchun bemalol vaqt o'tkazishimiz mumkin. Ham hafta ichi ishdan uyga, uydan ishga bo'lib, odamda miyasi charchaydi, boshqa narsalarni ko'rishni xohlaydi. Shuning uchun shanba, yakshanba hech bo'lmasam bir tashqariga chiqib havo olishni juda ham xohlaymiz. Tashqariga chiqishga harakat qilamiz. Kinoteatrga keldik. Mana ust qatga ham chiqdik. Şimdi joylarimizni belgilayapmiz. Eng ust qatlarida qolmabdi joylar. Chunki tuga bo'libdi. O'rta qatlarda joylar bor ekan. Shuning uchun o'rtasini tanladik. Xo'jayinim olishyapti biletni ham. O'quvchimiz bor dedik bu orada. Nesim o'qigani uchun juda ham arzon qilib berishadi. Biletimizni ham oldik. Bizga Dominosdan shunaqa biletlar berishdi. Arzon narxda bemalol pizza olib, yonida qovurilgan kartoshka bilan kolasi ham bor. Olishimiz mumkin. Bizga o'quvchimiz bo'lgani uchun shunaqa kartlar berishdi. Ammo biz boshqacharoq bir ovqat ko'rdik. Shuning uchun buni yegimiz keldi. Chunki uyda ham ko'p pizza yeganimiz uchun bu ovqatni tanladik. Tagida osh bor.
turklarda oshi biz oshimizga o'xshamaydi, oppoq osh bo'ladi. Faqat nimaga o'xshaydi? Chinlarda guruch qaynatib yeyishadi-yu, shunaqa bo'ladi, ammo faqat turklarniki shirinroq bo'ladi. Ustiga har xil xohlagan narsangizni tanlasangiz solib berishadi. Men sabzalarni ko'proq yaxshi ko'rganim uchun, salata ko'proq yaxshi ko'rganim uchun tovuq bilan salata, keyin ozgina achchiq xoladim. Juda ham mazali, ajoyib shirin. Maza qilib yedik. Juda ham boshqacha ovqatmish. Menga juda ham yoqdi. Kinomizdan boshladi. Uzaylilar bilan birlikda uzaylilarga sayohat qildik. Juda ham chiroyli bir film ko'rdik. Misirimizni ham, popkornimizni ham oldik. Suvlarimizni ham oldik. Kino ko'rishni boshladik. Hozir birozdan boshlanadi. Reklam berishni boshladi. Kinomiz boshlandi. Juda ham zo'r. Menga juda ham yoqdi. Uzayli bu toshli odamchalar juda ham yoqdi menga. Keyingi videomda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling.